Onamgilarga keldim, hamma oshxonada o'tirgan ekan. Akamga подарка bor, birga reaksiyalarini ko'ramiz. Qaranglar. Assalomu alaykum. Bloger keldi. Yaxshi o'tiribsizlarmi? O, nima gap? Arzimasa ham sizga. Qanga? Ha. O, Ochib ko'ring, ochib ko'ring. Ko'rsatingmi? Ko'ring, ko'ring. Rostdan. Rostdan, rostdan, rostdan. Ko'ring, ko'ring, ko'ring. Onamga. Yo'q, sizga blogerlik boshladingizmi? Ochaman. To'xtanglar, стоп, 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 ketdi, yuringlar. Yuringlar, ko'chaga chiqinglar. Ne? Akajonim, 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 jonim akam. Akajonim, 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 jonim akam. Eshityapsizlarmi? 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 Haqiqatan tush o'ng emas, ammo o'ng ko'rgan tush bo'lishi mumkin. Tush aslo.